Yakun yasaladı. Super Liga'da ikinci de katta oyunlarda ham boladı. Ve bundan katta oyunlarda ham uzatladı. Narsa bo'lgan Olimpikda motivat. G'oliblikni belgilab beruvchi, chempionlikni belgilovchi Anzur Ismoilov. O'ng qanot himoyasida Abdulazizxon Abdulchi bilan uchrashuvga start beriladi. Qizil rangli libosda Loko Kristinin uni ko'rishingiz mumkin. U va murabbiylar shtabidagi qolgan bir necha vakil ham kelib qo'shildi. Hozir Olimpik imkoniyat bo'lyapti darvozabon bilan kichik tushunmovchilik vaziyati ortda qoldi. Demak, komissar Shahzod Xolboyev, shuningdek Varda Asqar Najafaliyev hamda uning yordamchisi Aleksandr Sidorov. Aleksandr Sidorov ishlayapti. Bu esa boyagi Denis Karastichenko. Olimpik bosh murabbiyi. Oh, himoyachilar sal qaltisroq o'ynadi. Zarba yo'llanyapti. Darvozabon qutqardi. Hakimov ikkinchi urinish. Va ikkinchisi ham hakamdan penalti so'rashmoqda. Anzur Ismoilov to'p uchun kurashdi. Hozir bu yerda hakam hushtagini chaldi. Hozir o'sha vaziyatlarning takrori bo'lsa ko'rib olamiz. Mana birinchi uzatma himoyachidan o'tdi. Bu yerda tanaga tekkandek ko'rindi. Yana ham bilmadim. Zarba zo'r. Darvozabon Edim Nemanov yaxshi harakat qildi. Qutqardi parvoz. Seyf yomon emas, chunki zarba juda kuchli chiqdi. Anzur Ismoilov. Lokodan yurish. Sanjar Tursunov. Zo'r, zo'r kombinatsiya. Tursunov pas o'tdi. Biroz o'tkirroq burchak. Mirzayevdan qanday zarba? Laziz Mirzayev. Xo'sh, ikkinchi tempo gol! Jasur Hakimov uchrashuvda hisobni ochdi. Juda chiroyli hujum tashkil etildi hozir Lokomotiv tomonidan. Bu yerda aslida Hakimov gol urgan vaziyat emas, uning birinchi to'lqini ajoyib chiqdi. Birinchi tempda kombinatsiya juda zo'r chiqdi. Ayniqsa Sanjar Tursunovning kesma pasi maromida bo'lgan edi. Mana ko'ramiz o'sha epizodni. Qarang, qanday pas himoyachilar orasidagi yo'lakchadan uzatma berdi. Lazizbek Mirzayev esa o'tkir burchak bo'lsa-da mana shunday xavfli zarba yo'llay oldi. Ikkinchi qavatdan uzatmani ko'rishingiz mumkin. Jasur Hakimovning ikkinchi qavatdagi ajoyib o'yinini ham ko'rasiz, guvoh bo'lasiz. Bu yerda markaziy himoyachi sal chalg'ib qoldi. Ahmadjon Anvarov edi. Raqamni yaxshi ko'rmadi. Shahzod Toirov yoki Ahmad. Yaxshi Abdullajonov. Hakam ko'rib turgan edi, penalti bermaslikka qaror qildi. Asker Najafaliyev allaqachon menimcha Varda holatni ko'rishni boshlagan. Xo'p, bu birinchi taassurotimiz. Mana bu yerda oyoqlarga e'tibor qaratamiz. Sal qo'shdi. Stop deysiz. Albatta. Jarimadan hozir endi mana bu o'yin tonusida sal o'sha ma'lumotlarni eslashga qiynaldim. Hozir Olimpikning yurishini ko'ramiz. Uzoqdan zarba, uzoqdan zarba, darvozabondan seyf. Suhrob Sultonov va Farruxbek Muxtorov katta sahnaga chiqdi hozir. Farruxbek Muxtorov Suhrob Sultonovning yaxshigina ijro etishiga, ya'ni save ijro etishiga zamin yarata berdi mana shu zarbasi bilan.
Sho'ng'it to'pni darvoza tomon. Bo'shliq bersangiz qarang qanday zarba yo'llashadi. O'zi bu qadar katta hudud. Ikkinchi qavat. O'tdi. Darvozabon o'tkazib yubordi. Ya'ni ana shunday holatlarda markazgacha kelib to'p so'rayapti. Mana o'zi Samandar Qodirov alda bo'pti Ismoilovni. Ikkinchi marotaba Ismoilov unga nisbatan qoidani buzib va sariq olyapti. Sal avval ham xuddi shu nuqtada Ismoilov uni yiqitgan edi. Mana aldab o'tishim. Ilib qolgan ekan oyog'ini. Sherzodjon Komilov tezda to'pni darajada tavakkal qilib o'tkir uchakdan tepmasdi. Ya'ni ham bilmadi. Mana Muxtorov Tursunovdan o'tdi, sal xalaqit qildi Tursunov, keyin esa bu yerda Dilshod Jo'rayevni 2 marta aldi. Bu beryapti. 3 kishilik sxemaga o'tadimikan? Anzur Ismoilov, Kichin hamda Muhammad Anas Hasanov bilan o'ynaydimi? Biroz vaqt o'tib bilib olamiz. O'zgarishlarni aniqlashtirdik. Uchrashuv 2-chi bo'limi esa start shiddatli. Hozir mana bu yerda uzatma xavfli chiqdi, burib yuborishdi yo'nalishni. Menimcha chiqdi maydon tashqarisiga. Yana burchakdan to'p o'yinga kiritiladi. Faqat burchak o'zgaradi nazarimda. Olimpik vakiliga yordam kerak. Futbolchi maydon tashqarisida yotibdi. Bu hujumda harakat qilayotgan Samandar Qodirov jamoasiga yordam berish uchun ortga kelgan edi. Samandar yaxshi o'ynayapti bugun. U aslida asosiy tarkibda tushirilmagan edi. Faqat chigilyozi mashg'ulotlari vaqtida Rustam Jahonov jarohat oldi va Krasichenko tezda o'zgarish qilishga majbur bo'lgandi. Bu o'zgarish yomon bo'lmadi. Yaxshimi? 3 raqam egasi. Jarima maydoni ishga uloqtiryapti. Darvozaga yaqinlashtirdi imkon qadar. Tursunovdan zarba. Rikoshet imkoniyat bo'lyapti. Zarba yo'lladi bu yerda Bazilyuk. Turonda o'ynadi. Zo'r pas mana bu yerda Hakimov tomonga. Birga bir himoyachi bilan Hakimov o'tdi. Tavakkal tashlanib ko'rgan edi Olimpik vakili. Hakimov ikkinchi raqibni ham aldadi. Va havolatib yetkazyapti. Mana bu yerda Bazilyuk sariq oladi hozir. Bunday tashlanish shu kamida sariq oladi. Endi legionerni ham tushunsak bo'ladi. Unda bilasmi nima edi? Bazilyuk bu yerda to'p uchun o'ynadi. Darvoza yaqinida to'p egasiz qoldimi? Hujumchi yo himoyachi birdek tashlanadi. Bu yog'i lotereya. Raqibga tegsa kartochka, to'pga tegsa gol bo'lishi mumkin. Mana o'sha holat. Himoyachi birinchi bo'lib kelgan bu yerda. Olimpik futbolchisi Sherzodjon Komilov. Endi unga tashlangan, hattoki juda qaltis. Hakim shu yerda qizg'anmadi. Hujumdagi sherigini ko'rdi va unga to'pni yengilgina yetkazdi. To'qnashuv, jiddiy to'qnashuv bo'ldi mana bu yerda. Hozir hakam Muhammad Bobur mo'l paydo bo'ladi. To'xtalib o'tamiz unga. Hozir esa Olimpikning hujumini ko'ramiz qanotdan Muhammad Anas Hasanov quvib bordi. Mana bu yerda zarba sal qoldi. Ustunning yonginasidan to'p o'tib ketyapti. Hozir himoyachilar ham Suhrob Sultonov ham tomoshabin edi.
Mana mana kuzatishimiz mumkin shu yerda. Anzur Ismoilov kechikdi, pozitsiyani boy berdi. Faqatgina bu yerda noto'g'ri ishlagan narsa zarba. Noaniq bo'ldi. Chiroyli. Va aqlli pas. Zo'r vaziyat, hakam endi bayroqchani ko'tardi, ofsayd bor, lekin vaziyat ham ko'pga sovurilmoqda. Uyna tashqari holat bor edi. Bizda takror ham bor. Mana oldinga chiqqan, egilib turibdi yana. Anzur o'ynadi shu yerda. Pozitsiyani berib qo'ydi. Bosh bilan raqib zarba berish imkoniyatiga ega bo'ldi, lekin o'zi o'sha vaqtda sakradi. Xuddi voleybolchilarda bo'ladigan blokni ko'rdik. Valeriyda. Yana shu futbolchi. Bu yerda Muhammad Anas Hasanov yaxshi ishladi. Yo'q, yo'q, bu yerda Abdulloh Yo'ldoshov edi. Hasanov boshqa nuqtada. Mana imkoniyat va gol! 88-chi daqiqada Olimpik ketma-ket hujumlardan so'ng baribir gol urdi. Ular o'z maqsadiga erishdi. Lokoning bo'ydor himoyasi ikkinchi qavatdan kelgan to'pni o'tkazib yubordi. Sunnatulla Abdullajonov boyagi vaziyatda gol ura olmagan edi, bu safar esa o'z xatosini yuvdi. Abdullajonov, Ismoilov hamda uning sherigi Abdulloh Yo'ldoshov o'rtasida turib, bir o'zi hech kim xalaqit qilmagan holatda darvozani ishg'ol etdi. Bu yerda endi Suhrobjon Sultonovni tushunsa bo'ladi. U himoyachiga chopsinmi? Darvozani yopsinmi? Olimpik murabbiylari standartni kuzatamiz. Havodan va zarba yo'llandi. Sal qolgan edi. Kichin. Valeriy jamoasiga g'alaba olib kelishga yaqin keldi hozir. Brachkoga ega chiqish mumkin. Suhrobjon Sultonov egallab oldi. Oldinga tepib beradi va shu bilan uchrashuv yakunlanadi. 1-1 hisobi, qadrli do'stlar.